Arzonchiroq variant, ya'ni 6-mikrorayondan uyingizda bo'lganlar bo'lsa, 4 qavatli domda birinchi qavatida joylashgan 2 xonali uyimiz sotuvga chiqyapti. Remontlar yaxshi holatda, narxi ham o'rtacha, ya'ni arzonchiroq variant desak bo'ladi. Bu asosiy eshigimiz. Asosiy eshigimizga kirishimiz bilan ko'rishlar mumkin. Pirxoshka mebellarni bu yerga joylashtiradigan joyi bor. Bu tarafda birinchi xonamiz, ikkinchi xonamiz. Bu tarafda sanuzellar, oshxonamiz. Endi to'liqroq tushuntiraman. Ko'rishlar mumkin, hamma narsasi qolgan, konditsionerlari bor, pardalari bor, gilamlari bor. Hamma narsasi tayyor holda, eshiklari ham yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerda esa ikkinchi xonamiz joylashgan. Bu yerga televizor qilib, bemalol televizor qo'yib o'tiradigan joy qilsangiz bo'ladi. Ikkita konditsionerni ko'rsatdim. Konditsionerlar ikkita ekan, hamma narsasi yaxshi holatda. Bu yerda hojatxonamiz, aristonlari bor. Bu tarafda esa yuvinish xonamiz. Baklari o'rnatilgan, ya'ni suv 24 soat keladigan. Aslida oshxonamiz bu yerda bo'lgan, bitta xona sifatida bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu tarafda oshxona jihozlarini chiqarishgan. Balkonimiz 1,5 ga 6 metrli balkon hisoblanadi. Mana shu xonadonimiz kimni qiziqtirsa bemalol kelib ko'rib, savdo qilib olishlari mumkin. Narxi keladigan narxni 420 million so'm deyishmoqda. Sunnatiga ozgina o'tib beradigan joy bor. Kelib bos yoradigan joy. Mana shunday uyingizda bo'lgan tanishlarga bemalol jo'natib qo'ysangiz bo'ladi.